hozir biz sizlar bilan pul yetishmovchiligi haqida gaplashamiz negaki uni o'lchovga olish oson misol uchun biz bugun menga 2 kilo ishonch yetishmadi deya olmaymiz yoki bo'lmasam mening erimga bugun 5 kilo mehr muhabbat yetishmadi deya ku to'g'rimi axir buni o'lcha bo'lmaydi-ku. pul yetishmasa uni aniq bilasan qancha yetmayotganini agar biz yetishmovchilik fikriga diqqat bilan qaraydigan bo'lsak biz shuni ko'ramizki bu bizning ongimizda qandaydir bir tormizni shakllantiradi ya'ni ongimizdagi katta tormiz desak ham bo'laveradi va bu inson uchun katta muammolarni tug'diradi qanday muammolar hozir aytaman men hozir pullar misolida ko'rsataman siz tushunib olasiz men shuni sezdimki odamlar 100 dollar ishlasa 100 dollar sarflaydi lekin buni o'zlari sezishmaydi ammo inson har doim ko'p pul ishlashga urinadi ko'p pul ishlasam vaziyatdan chiqib ketaman deb o'ylaydi nima deb o'ylaysiz agar million dollar topishga imkoniyatingiz bo'lsa bundan ham ko'p ishlashni xohlagan bo'larmidingiz Yaxshi-ku. gapimga qo'shilasizmi 5 yil avval hozir ishlab topgan pulingizni topolmagan bo'lar edingiz 5 yil avval o'zingizga aytgansiz agar mana shuncha pul topsam zo'r <laughs> ish bo'lardi degandingiz, lekin siz u pulni topib bo'ldingiz lekin hech narsa o'zgargani yo'q <laughs> shuni sezganmisiz agar odam ko'p pul topsam men bu vaziyatdan chiqib ketaman deb o'ylaydi lekin bu unday emas ko'proq pul topishim kerak insonni yetishmovchilikka olib boradigan asosiy fikrlardan biri bu uning ko'proq pul topsam mana shu vaziyatdan chiqib ketaman deb o'ylashidir natijada inson vaqt o'tishi bilan 100 dollar o'rniga 300 dollar ishlab topadi keyin shuni payqaydiki o'zi bilmagan holatda uning xarajatlari ham 300 dollarga yetibdi undan keyin u aytadi 500 dollar topsam aniq yetadi mana shunday vaziyat bo'lganmi hayotingizda qay biringizda shu holat hozirgacha bor rostini ayting faqat keyinchalik esa biz qo'shimcha ishlar qilib boshqa ishlarni ham qilib ana shu 500 dollarni topishga harakat qilamiz 500 dollarni topganimizdan keyin ham natija shu xarajatlarimiz yana ortib boradi men shuni sezdimki haqiqiy dahshat 1000 dollardan so'ng boshlanar ekan professional opa bu borada professional ekan mahorat 1000 dollardan so'ng haqiqiy dahshat boshlanadi inson 1000 dollar ishlab topganidan so'ng unda haqiqiy yetishmovchilik boshlanadi negaki uning xarajatlari oshib ketadi kreditlar bormi qarzlar bormi hech bo'lmaganda o'n ming dollar ishlab topishim kerak deydi yoki besh ming unda qandaydir g'oyalar bo'ladi biznes qilgisi keladi uni ustiga qarz qaytarish kerak ana shunda u o'ylaydi o'n ming dollar topishim kerak demak nima ekan 1000 dollardan yuqoriga o'tgandan keyin uning haqiqiy muammolari keyin boshlanadi nazarimda bizning ajdodlarimiz bu muammoga duch kelishgan nega unday deyapman hozir sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman tushunishga harakat qiling nima desam ekan katta pullar katta muammolarni olib keladi degan gaplarni siz ham eshitgan bo'lishingiz kerak men bunaqa fikrlarni juda ham ko'p eshitganman oz bo'lsinu oz bo'lsin shunaqangi gaplarni eshitganmisiz oz bo'lsin soz bo'lsin bir burda non yesam ham xotirjamman boy bo'lsang halovating yo'q pulsiz xotirjamsan shu <laughs> gaplarni eshitganmisiz <laughs> mana shunday tushunchalar qayerdan kelib chiqqan deb rosa o'yladim va o'ylab topdim mening o'ylashimcha inson ongida mana bunday bir vakuum hosil bo'ladi u mana bu ravishda shakllanadi inson daromadi oshgani sayin uning xarajatlari ham oshib boraveradi ya'ni xohish va talablari oshib boradi va shu vaziyatda qanday holat yuz beradi ayrim odamlar buning uddasidan chiqa olmaydi bunga bugungi kunimiz yaqqol misol bo'la oladi mana masalan bugungi kunda bizning yashash tarzimiz avvalgidan ancha yaxshi natijada yaxshi yashash istagi ham o'sadi lekin qobiliyat va bilimlar o'smaydi ular kredit va qarzlar olib mana shu qarzlar evaziga yashashadi ana endi bu yerga diqqat qarating insonning xarajati hamda muammolari oshgani sayin u bechora o'ylanib qoladi yaxshisi mana shu besh yuz dollarga yashaganim yaxshi de yaxshimasmidi deb o'ylab qoladi yaxshisi mana shu uch yuz yoki besh yuz dollarimni topib yurganim yaxshi emasmidi deydi bu fikrga ularning o'zlari mana shu muammolarga duch kelgandan so'ng kelishadi yoki bo'lmasam kimdir ularga maslahat beradi misol uchun uning bir do'sti yoki biror bir qarindoshi mana shunday maslahat berishi mumkin meni akam menga haligacha shunday deydi o'zing bo'lib yashagin birovlarning hayotiga aralashmagin deydi haqiqatdan ham u menga shunday deydi nima qilasan birovlarning hayotiga aralashib kimlargadir maslahat berasanmi yo bankrot bo'lasanmi deydi nega chunki uning fikrlashi shunday u dunyoga boshqa nuqtadan qaraydi men esa unga javoban shunday deyman men bilan uchrashgan odam halovatini yo'qotadi axir shunday emasmi